Assalomu alaykum azizlarim. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamay yuribsizlarmi? Men keldim. Men qaytdim deymi? Xo'p. Somsa qilamiz bugun. Ozgina bo'sh bor edi. Anaqa kechagi bo'sh bor ozgincha. Makaron jarkob qiling dedilar, lekin somsa xamirimiz bor edi, uni ham ishlatib yora qolaylik. Mol go'shtidan to'g'radim. 4 ta piyoz to'g'radim, ozgincha dumba. Voy, mana shunaqa achchiq zahar tekkina. Bu yerda mana morozinlikdan erib tushgan xamirlarim. Xudo xohlasa bugun xo'jayinim un olib kelsalar, ertaga xamirlar qilib qo'yish niyatim bor, xudo xohlasa. Hozir bunga bir tuz bilan zira. Bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Mana bunisi hali qotib yotibdi, o'sha chekkaga olib qo'ydim. Xo'p, endi boshlaymiz bismillohni aytib. Mana nachinkam qanday chiroyli chiqibdimi? Kecha uyga borib keldim, buvim bilan ko'rishdim. Video olaylik deb so'rasam, "Yo'q, meni kuchim yo'q unaqaga." Prosta o'tiribam desam, "Yo'q, deylar. Uje qariganlar, charchaganlar, xohisham yo'q. Yoting faqat" deyaptilar, televizor ko'rib yotibdilar. Shu video olish imkoni bo'lmadi. O'tda ham baliq qovurdim, lekin video ololmadim. O'choqda qildim, maza qilib yedik. Lekin videoga ololmadim. Chunki katta qizimga ham qovuryotgandim, ham o'tda qiltonolardan ajratib yediryotgandim-da. Unaqa nima deydi, ulgurmadim, xullas. Sizlarda ham suv o'chadi deyishdimi? Hamma yerda bitta suv ichib chiqayotgani uchun biz ham baklashkalarga suv to'ldirib qo'ydik, har bitta ko'l ichganlarimizga. Xudo xohlasa bizda ham 30-aprelda suv ichish rejalashtirilgan ekan. 1 sutkaga, 1mi 2 sutkaga. Shu to'ldirib qo'yganmiz zapas sekin-sekin. Somsalarim tugib bo'ldim. Mana birinchi listim ustidagi ko'p sedana qilib ish yaxshi ko'raman. Shuning uchun ayamasdan solaveraman. Chiroyli chiqadi ham, sedanani o'zi boshqa payt yemaymiz, uni foydasi qancha ichida. Shu bahona yeymiz somsa bilan. Nonda baribir kam bo'ladi-yu deyman-da. Xo'p, kecha kichkina qizim qulog'ini teshtirib keldim. Shiringina bo'lib qoldi. Anaqa ziri taqqaniga qiz bola bo'lib qoldi. Yo'limda chiqqan, uyimga borganim shu yo'limda chiqqan birinchi salonga kirib, spirtlab, tozalattirib, arttirib, teshtirib oldim. 100 mingga teshib qo'yishdi. 100 mingdan narxi 2 yil oldin xuddi shunaqa paytda katta qizimni tekshiruvdim. Unda 30 ming edi. Hozircha o'zini pistolet ziragida turibdi. 2-3 kundan keyin sekin olib tilla ziragchasini taqib qo'yamiz. Ko'ramiz, hozir turib-tursin. O'rasa qaysar o'zi. Tishi ham chiqyapti yana bitta. 1 yoshgacha umuman tishi chiqmadi. Voy, qachon chiqar ekan deb endi o'ylaydi-yu baribir Luboy otani. O'ylab yurdim-da. 1 yoshga to'ldi. Hozir 1 yosh, pashti 2 oylik bo'ladi-da. 3-4 kundan keyin 2 oy ichida 6 ta tishi chiqib ketdi. Vah, mazza. Xo'p, endi buni duxovkaga yetib qoramiz. Teglarini qirib oldim. Chunki duxovkada pishirsam sal tegi oladi, sal. Qirib oldim. Hozir buni bitta yaxshilab qirsillatib olgandan keyin yana bitta tegini qirib olaman. Bu duxovkada pishsa, nima deydi? Yumshoq bo'lib ketmaydi. Pechkada pishsa yumshoq bo'lib chiqadi. Orada mana bunaqa 4 ta sedanasizligidan qilgan bu kartoshkalik edi. Hozir buni yarmini olib, listga qo'yib isitishga qo'yaman. Xolajon kechqurun tvorog bilan suzma olib kelib tashlagan ekanlar. Hozir paketga solib qo'ydim. Paketdan olib skavorkaga solib qo'ydim. Buni shunda ustini yopib, xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Buni esa hozir qaymoq bilan jichcha aralashtirib, shakar bilan qo'yaman. Bu yoqda somsani isitishga qo'ydim. Bu yoqda hozir skumrik, tvorog bilan skumrik yeydimi demanglar, iltimos. Kimdir baliq yeydi, kimdir tvorog yeydi. Hamma bitta narsani yeydi degani emas-ku. Mana bu yerda pomidor, bodring, tvorog, ko'katlar, skumrik. Rosa yegim keladi, lekin yeyolmayman. Somsa, bo'sh sho'rva qo'ysak, vola.
Bizda kecha bunaqa tort zakaz qildik, shokoladli. Mana ichlaridan shokoladlar oqib yotadi. Yo'q, ani добрый qilingan demoqchiman-da. Jim, Mursalina jim. Assalomu alaykum. Men keldim. Atta bitta xotin baqiryapti, qo'yaveringlar. Xotindimi? Yosh kelindi. Yo'q. Yosh kelindi. Tavba. Qo'yaveringlar, ahamiyat bermanglar orqa fonga. Orqa fonda. Imini orqa fonda hamma qiziq narsalar. Hamma ish orqa fonda. Kelgan yo'q. 5 minut bo'ldi-ku. 5 minut qancha ish qildim? Xalq bildi nima qilganimni bugun, nimalar qilganimni xalq 5 minut bildi. ichida men bilasizmi nimalar qilib tashlaganimni? Bitta skumri bilan piyoz to'g'radi, ishoninglar, bitta skumri bilan piyoz to'g'radi. Kim 5 minutda to'g'ri oladi? Men ham to'g'ri olaman. Ishda og'amiydim mana. Yuvonman bo'ladi. Yuvonmi? Nima dedi? Yuvonmiz dedim. Yuvdim. Yuvonman. Xullas, mana tortimiz keldi. Bunaqa mazasi zo'r, ana jichi kusok sizlar to'yasizlar. Buni obyomi katta listka, kichkina listka emas. Narxi 350 ming. Endi aytishlari mumkin ko'chada arzon pirojni. U pirojni maza qiladigan pirojni emas-da. Rostmana damashni uy uchun qilingan. Ha, bu uy uchun qilingan. U margarinni ta'mi keladi. Ko'chadagi anu 200 mingga ham beradi deyishlar mumkin. Anaqa Safiyadan ham 300 mingga arzimagan nima? Napoleonni yoki Medavikni olishinglar mumkin shu 300 mingga. Просто ularda juda ham shirini ko'proq-da. Yo'q, margarinli qiladiganimiz qolishibdi. Safiyaning medovisi margarinli. Margarin, Napoleon ham shunaqa ekan. Oxirgi olganimiz. Endi bilmadim kimga qanaqa-yu, menga margaringa tuyuldi. Xullas, endi biror narsa biz bironta brend yomonlash niyatimiz yo'q. Просто damashni pirogli xohlayapmiz-da, biz qila olmaymiz. Biz o'xshata olmaymiz bunaqa. Uvol qilmasdan tinchgina o'sha pulni tayyorga sotib ola qolamiz. Xo'p. Agar kim qiziqsa, bemalol nomerni qoldirishim mumkin. Bu reklama emas, pulini to'lab oldik. qarang, bu tishlanmagan, tishlanganday tur, tishlanmagan. Ana Shokolad oqib tushyapti. shokolad oqib chiqyapti. Oqib chiqyapti debman. Oqib tushayotganiga men ag'darilib qolganman-da, kesilgan ekan o'zi. Men aytdim, qarang, tishlaganga o'xshaydi deb o'shancha aytib qo'ydim. Hech kim bunaqa ishlamasa kerak. Korobkaga boshini tiqib ola. Qanaqa kesgansizlar? Sal akkuratni kesmaysizlarmi deganlar uchun shokoladini uvol bo'lmasin deb sidirib yeyilgan bu. Ha, anu qoshida Ha. Nega ne akkuratni demanglar. Men bu Millennium boranu puzir porsti shokoladimi? O'shanisi. Ichiga ham o'shandan solaladi. Bunda yekseli katta shokoladchalar chiqadi. Kitir qilib, ajoyib yong'oqga o'xshab kitirlab chiqadi, lekin yong'oq emas. Rosa interesniy. Uzr, endi sizlarni ishtahinglarni ochgan bo'lsa. Yo, mabodoga kerak bo'lsa, nomerlarini beringlar desanglar, berishimiz mumkin. So'rab ko'ramiz o'zlaridan. Boshqalarga ham qilib berasizlarmi deb. Ha, lekin anu realniy puliga arziydi, mazasi. Bitta yesanglar to'yasizlar, ancha-muncha odam to'yadi mana shunga. Misol uchun mana buncha kusok yeysizlar, mana buncha kichkina bor-ku. Mana bunda o'zi обычный kusok mana bunda bo'ladi. O'shani yarmini kesib yeysanglar, o'sha ana to'yimli qilib to'ydiradi. Yo'q, och qorin to'ydiradi deb tushunmanglar. Shirinlikka bo'lgan hirsi bosadi. Voydat, vajaj dedi-yu, hirsiga. Yomon bo'ldi lekin. Mursalina ham chapi chalib qo'ydi orqada. Bo'ldi, o'sha ojinam kelib qoladilar. Davay. Xo'p, azizlarim, biz ovqatlanishga tayyormiz. Kim nima xohlaganini olib yuradi. Bo'shimiz mana. Skombri, qulpnay, ozgincha ko'katli, somsa, tvorog, pomidor bodring va issiqqina ko'k choy. Kelinglar sizlar ham. Xudo xohlasa yana videolarga chiqib turishga harakat qilamiz. Ertaga xudo xohlasa ko'katlar ko'payib ketibdi. Qatlamalar qilamiz. Mayli, sog' bo'linglar.